Bosh murabbiy dastlab 1 yildan beri O'zbekistondagi faoliyati haqida so'z yuritdi. Men optimist murabbiyman. 1 yil muddat katta, lekin juda ham katta emas. Terma jamoa ustozida vaqt muammosi doim bo'ladi. Ish uchun kam vaqt, lekin tez natija qayd etish kerak. Vaziyatdan kelib chiqish kerak. Birinchi navbatda o'sha davlatning urf-odatlarini o'rganish kerak. Barcha narsadan mamnunman. To'g'ri, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida o'zgarish bo'ldi, ammo biz o'z yo'limizda davom etamiz. Lekin o'zimning xulosam ijobiy. Futbol ham siyosat va iqtisodiyotdek. Hammaga yoqish qiyin, lekin hozirgi kungacha bo'lgan narsalardan mamnunman. Albatta, doim muammo bo'ladi, ammo optimist bo'lgan holda ishlashda davom etish kerak. Optimist degani hammani yutadi degani emas, biroq ishlayapmiz. Ba'zi joylarda o'zgarishlar qildik. Hamon o'zgarishlar bo'lmoqda. O'zgarishlar qilingan paytlarda o'xshamay qolishi mumkin. Qaytaraman, optimistman va salbiy narsalar haqida gapirishni xohlamayman. Ertaga biz yangi yig'inni boshlaymiz. Futbolchilar bilan ko'rishamiz. Bo'lgan muammolarni tahlil qilamiz. Xatolardan to'g'ri xulosa qilib ishlashimiz kerak. Men g'alaba qozonishni istayman. Boshqa hech narsani xohlamayman. Barchaga ko'proq imkoniyat berishga harakat qilamiz. Lekin barchaga yoqish qiyin. Biz bilan birga ishlayotganlar har kuni bizga yordam berishmoqda. Qachonki bizning tanlagan yo'limiz xato bo'lsa, o'zgartiramiz. Men qaysar murabbiy emasman. Hamma takliflarga tayyorman. Ularni ko'rib chiqamiz. Shuningdek, argentinalik mutaxassis O'zbekiston milliy terma jamoasining o'yin uslubiga ham to'xtalib o'tdi. Har bir terma jamoaning o'z uslubi bo'lishi kerak. Kichik o'zgarishlar qildik, o'z yo'limizni topib oldik. Balki u hali bizga foyda bermayotgandir. 5-sentyabr kuni Falastin bilan o'yinimiz bor. Terma jamoaga chaqirilgan barcha futbolchilar faqatgina 2-sentyabr kuni to'liq yig'iladi. Shu bois doim muammolar bo'ladi. Hozirgi kunda 28-sentyabrdan boshlanadigan yig'inga janob Kuper ilk marta Nasaf yarim himoyachisi Aziz G'aniyev hamda Malayziya chempionatining Terengganu klubi a'zosi Sanjar Shohmedovlarni ham jalb etgan. Aziz o'yinni o'qiy olishi, o'yinni boshqarishi yoqdi. Qanotlarni juda yaxshi almashtira oladi. Sanjar esa texnik jihatdan juda kuchli futbolchi. Shu bois ularga imkoniyat berishga qaror qildik. Terma jamoaga kelib, xuddi shu o'yinni ko'rsatish oson bo'lmaydi. Sababi klub va terma jamoa turlicha. Klubda talab boshqacha bo'lishi mumkin, lekin terma jamoada boshqacha. Masalan, Aziz Qaydarov O'zbekiston chempionatida o'ynaganida faqat shu yerdagilar bilan raqobat qiladi. Terma jamoa safida esa butun dunyodagi futbolchilar bilan raqobat qilishi kerak bo'ladi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston milliy terma jamoasi 5-sentyabr kuni Osiyo chempionati saralash doirasida dastlabki turni safarda Falastin jamoasiga qarshi o'tkazadi va katta ehtimol bilan o'yin sunni maydonda bo'lib o'tadi.